سلام، سیز لندندن بی بی سی اوزبک فرصتون رو تماشا قلیبسیز. بی بی سی انگلیکلر بلن من فیروز رحیمی. Aholi Balxda amalga oshirilgan havo hujumlarida bir oiladan 4 inson qurbon bo'lgan deb iddao qilgan rasmiylar hujum toliblarga qarshi bo'lganini aytdi. Falastin yana bo'hron ichida, Isroil bilan hamkorlik to'xtab qolar ekan, bemorlar dardlariga darmon topishlari mushkil kechmoqda. Dunyoning ba'zi davlatlari karantinni yumshatib, xalqaro parvozlarni qayta boshlamoqda. Virusga qarshi kurash ketayotgan sharoitda parvozlar qanday kechadi? هر کم وزاق وزاق بولت راده که گنده قلیز گه بر پاکت براده که ایچی گه بر قلیزی آتکن مواد با بر پوزبند با و انتزیبت کنه مصف با بلخ ولسوالیگین این وزیر آباد قشلاغ احالسه اویلردن برگه قرش هوا حجوم اوشترلگنه و حادثه ده 4 انسان قربان بولگنه ادعا کلگن قربانلار آرسته بالالر هم بار بلخ ولایت سوچیس هوا حجوم طالبلرگه قرش عملگه آشلگنه ایتده تفسیرات در حیات شایبان گزارشده Yana bir hujum, yana bir insonni fojia. O'tgan tungi havo hujumi butun boshli oilaning halokati bo'lgan. Marhumlar yaqinlari jasadlarni Shoin 209 qulurdisi hamda Balx viloyati hokimligi binosi oldiga ko'tarib borib, adolat istamoqda. Ular hujumda Taliban emas, oddiy mardam nishon bo'lganini da'vo qiladilar. O'lganlarning birtasi ukam, yengam va ikkitasi jiyanlarim, to'rttalasi shahid bo'lishdi. Yaralanganlar hanuz hovlida yotibdi. Ne tolib bor, ne tolib uyimizga kelgan, uyimizga tolibga joy bermaymiz. Biz bir kambag'al va dehqon odammiz. Hodisada yana 5 kishi yaralangan. Hujumda Taliban ishonga olingani aytilmoqda. Balx hokimligi oddiy mardimga yetkazilgan talafot yuzasidan tekshiruv olib borilishini bildirdi. Guzarishoy kashfi havali amiyas ke Kashfiy guzorishlar asosida 25 qurolli isyonchi hujumga olingan. Aholi talafoti borasida hozirga qadar guzorish berilmagan. Bu haqda ish olib borilmoqda. Xudo qilmasin, agar aholi nishonga olingan bo'lsa, hodisa omillari bilan harbiy qonunga mos yondoshiladi. Balx viloyati Balx tumani eng notinch mintaqalardan hisoblanadi. Bundan oldin ham aynan shu tumanda amalga oshirilgan hujum mardumning noroziligiga sabab bo'lgandi. Hayot Shaybon BBC مزار شرف اسرائیل و فلسطین رهبرلر آرسته علاقالرنین ساوشی یوزلب بیمالر حیاتن خف آسته قویگن ودکن آی فلسطین جمهور رئیس اسرائیل بلن تینچلی بیتملردن وازکیچی یادگان نایدده بونگه اسرائیلنین اشغال آسته که غربی ساحل قسملرنی قوشب آلش ریجست سبب بولگن نتیجه ده قطار مسئلر بویچه همکارلیکلر توختگن جملدن طبی ضرورت یوزستدن سفرلرگه هم ایزن بیرلمیابده یولانده نیل گزارشه Mario dardmand. Saraton uni bir ko'zini ko'r qildi va tumor boshqa joylarda ham tarqalmoqda. Qizaloq chet eldagi jarrohga muhtoj. Biroq G'azani tark etish uchun Isroilning ruxsati kerak. Buning ustiga Marioga yordam beradigan Falastin idorasi ham ishini to'xtatgan. U mening qizim, it emas. U bir boladir. Bolalar haqlari qayerda? Deydi onasi Maryam. O'tgan yil BBC Sharqiy Baytul Muqaddasda joylashgan Falastin saraton markaziga borganda bu joy gavjum edi. Bugun har bir bo'sh o'rindiq bu yerga saratonga chalinganlar yetib kela olmaganlaridan dalolatdir. Falastin rahbarlari Isroil bilan hudud masalasi ustidan kelishib olmaganlari sabab butun muloqotni to'xtatdilar. Ammo tibbiy yordam to'g'risida gap ketganda ular o'z xalqini o'z holiga tashlab qo'yishgan. G'arbiy Isroildan yoki G'azadan davolanish uchun kelgan har bir bemorda Isroil ruxsati va amniyati ruxsati bo'lishi kerak. Hamos jangarilari boshqarayotgan G'azadan kelganlar qattiq cheklovlarga duch kelishmoqda va u yerdagi kasalxonalarda uskunalar va dori-darmonlar yetishmaydi. Ammo ushbu bolalar bo'limida ba'zi bir ijobiy yangiliklar bor. Usomada lukumiya bor. Doktor Salami hamkorlari bilan birga kasal bolani onasi bilan G'azadan olib kelish uchun kecha va kunduz harakat qiladilar. Men 2 soat davomida qator odamlarga buning qanchalar jiddiy ekani, bolaning kasalxonaga yetib borishi hayot-mamot masalasi ekanini tushuntirishimga to'g'ri keldi.
Xullas, bu oson emas. Aytishim mumkinki, agar bolaga izn berilmasa, o'limini kutishiga to'g'ri kelardi. Bilasiz, qon saratoni uchun bir kun ham hal qiluvchi bo'lishi mumkin. Shu bilan birga, kichik Mario singari davolanishdan o'tolmayotgan boshqa falastinlik kasallar mamlakatning siyosiy gardobida qolib ketmoqda. BBC برنامه‌لرنه قیطه یوتیوب تا تماشاقل آلاس است. یوتیوب تا BBC اوزبیک افغانستان کانال اگه بارم اوز بولین. او یرده اوز فکر لرنگیز نه هم یاسو بحث که خوشلنگشنگیز ممکن. سز لندندن BBC انگلیک لرنه تماشاقلی هست کنین باشقه خبردار. روسیه ده آدملر جمهور رئیس ولادیمیر پوتین نین یعنی 16 یل حاکمیت ده ترشی ممکن بولگن اساسی قانون اصلاحات لر بویچه رای بریش نه باش لدلر. کرونا ویروس حالت لر کوپای باری یادکانه گه قرمه بر افته دوام ایتشه کتر یادکان سایلو بگوندن باش لگن. جناب پوتین نین تنقیدچی لر اون اساسی قانون گه قرش کودتا اوشترگنلیکته عیب لماخته. پاکستان خلقارا هوا یولار شرکت اوچیش رخصت نامست شبهالی بولگن 150 که یقین پیلوتنی فعالیتن توختد کن. هوا نواردلیگ وزیریگه گره ساخته رخصت نامگی ایگه پیلوتلر کوب و امتحانلرده خلابلیکلرگه یول قویش کن. اوش بو قرار اوتکن آی کراچیده که اوچا خلاکت بویچه ایسابات آرتدن آلن. امریکا دفاع وزیرلیگی چنین مملکت هربیلرگه تگیشلی یا که دستگی ایگه بولگن 20 یک شرکت نامونو اعلان کلده. روی خط که هوای مخابرات شرکت، ویدیو نظارات شرکت ایک ویژن، چاینا موبایل کابیلاری کرده. پیکین واشنگتنین شرکتلر چین حکومت و کمونیستیک حزب قرال بولگن دیگن ایپلولارن رد کرده. کرونا ویروس پاندمیسی باعث فعالیت‌های توختگان هوا شرکت‌ها اوز پروازلرن آهسته سکن قایته باشلماقته. اما کرونا ویروس ترقلگن شرایطت یانگی پروازلر قندی کیچده. اصل افغانستانلیک دکتر غلام سرور سخا قرنطین سبب ترکیه ده 3 آی قالب کتگن. نهایت لندندگی اویگه قایچگن موفق بولگن. او اوز تجربسنه بزگه گپرب برده. میدونی که لاستیز ورگا فاصله لباب شوند قاضی قویان زمینه سید به حرارتی زی پیش انجام چکل لب ود کزل لب اون نسل ورگا باراسیز نمگان نمانی چیم تهران میدان هوایی چیم ورگا هر دقیقه ترکی تلگا و انگلیسی تلگا آنانس میل تخت ابتلاب لود پیکل دان که لطفاً سیاحت لرزیوشن فاصله لانه به مراد قلیلا ماسک کیلا قلر زی مواد گوری قویلیم شلمان هر جای قویلیم استفاده قلیلا دیب اوندن سارب تیاران حالی یک بارده بز ورگم چوک لگه نما سباب فاصله سباب بر چوک بر نفر ولتره دیب وشقه نفر واقیزیم ولتره و راسیزیم چپیزیم ولتره میده و زمله نمگه ولده ینام تیارانی چکم شنده فاصله لبا کتا تیاره ایده بر یلی فیصد آلمش فیصد خالی ایده هر کم وزاق وزاق بلد رده کلگنده یک قلیزگه بر پاکت بیرده که ایچیگه بر قلیزی آتکن مواد با بر پوزبند با و انتسیبتگیر مسئل با تیارانی چکم نان مختصر بیرده ساره لندنگه کلیب دوشتی بیز لندنگه متاسفانه وضعیت بشقه رقم ده اشکم ده ماسکی ها گرگه ترکیه اگه همه میده کتا همه ماسکیه ده بدون ماسک پولیس جاندارمه بوده قوی میدیرگنه لندنگه کلدم لندنگه متاسفانه نه ماسک با نه هیچ کم ده نمسیح ها به همال کلدم ورگه ساره وشه پاسپورت کنترول دال یکی گن نره ورگه بر آلتتا تابلت دگن به نسانی ها قویب دلا یکی و چیز نفرم قطارگه تاخته گنده من بر عذاب بنوانی در مقل هست زیر به آدرسی زیر تیلفونی زیر حولی زیر آدرسن سوری دلا اونه ساره سیزگه نمقل الله ایکی هفته یعنی قبل قالدم من حولگه برگه نمقل قالدم به همال بایدان اوایدن چقدم هیچ کم دید ماسکی یاق هیچ کم کی میدید نکتا نبچه نما وشن چون واقعیت متاسفانه لندنگه بیخ کوب بوده دکتر غلام سرور سخا بلن صحبت نتیگ ندیگز بریتانیا ده مجبوری نکا معمالار بلن شغلانو چه خیریه تشکیلات لرگه کوره قرنطین وضعیت ده اولرگه یاردم سورب مراجعت قلیات کن لرسانه آرد کن تشکیلات نیگ بلدرش چه یوزلب خزلر اوش بو قرنطین دورده آیلالر طرفدن ترمشگه چه خشگه مجبورلینات کن لرنه ایچش کن بی بی سی خبرنگاره شیتل پارمر موضونه اورگن کن قرنطینین یشن قربانلره یاخشلر مکتب بلیمیرد یا که ایشگه بار میدیلر و بعضیلر حتی مجبوری نیکا خوف آستدیلر. اولردن بره یاخشه ایگرمالر اطرافده بولگن و حیاتگه تهدید قلنگنیدن سونگ اوز اویدن قاچب چقن یسمین.
Karantin boshlangandan beri barcha insoniy huquqlarim, oila a'zolarim, onam, otam va opa-singillarim tomonidan tortib olindi. Biz ismini Yasminga o'zgartirgan bu qiz o'z xavfsizligidan xavotirga tushib, bir kun ertalab uydan qochib chiqdi. Onam agar men namoz o'qishga beparvorlik qilsam, terimni, tanamni kuydirish bilan qo'rqitdi. U menga qarab, karantin tugasin, seni turmushga beramiz dedi. Xayriya tashkilotlarga ko'ra, ular so'nggi 2 oy davomida majburan turmushga chiqarish xavfi ostida bo'lgan va yordam so'rab murojaat qilgan 116 qizga ko'mak bermoqdalar. What we need to recognize about honor-based abuse. Nomus va shanni himoya qilish asosida zo'ravonlik Buyuk Britaniyaning eng katta sirlaridan biridir. Bu farhangiy masala emas, bu zo'ravonlik. Qurbonlar o'z ahvollari haqida ochiq gapira olishlari imkoniga ega bo'lishlari kerak. Forced marriage has been illegal since 2014. Majburiy nikoh Buyuk Britaniyada 2014-yildan beri noqonuniy hisoblanadi. Ammo shu vaqt ichida faqat 2 holat bo'yicha mahkamada hukm chiqarilgan. Atigi bir necha holat tekshirilgan. While lockdown permits. Karantin bunday harakatlarga yanada ko'proq imkon yaratdi. Yoshlar odatda ega bo'lgan qo'llovlarsiz oilalari bilan uyda qolishgan. Chet elda yashayotgan oila a'zolari bilan nikoh qurish yoki majburiy unashtirish niyatida bo'lgan oilalar buni onlayn orqali osongina amalga oshirishlari mumkin. Biz ismini o'zgartirgan Zara karantin va maktabi yopilayotgan paytida boshidan o'tganlari haqida BBC'ga yozgan. Ular WhatsApp orqali doim Pokistondagi oilamiz bilan muloqot qilib, men turmushga chiqishim mumkin bo'lgan erkaklar akslarini qidiradilar. Akam otam tarafida va onam biron narsa aytishdan juda qo'rqadi. Majburiy nikoh to'g'risidagi dastlabki qonunni ishlab chiqqan xayriya tashkilotlari karantin vaqtida ko'proq holatlar bilan ishlashga to'g'ri kelsa, maxsus xizmatlarni tashkil qilish va qo'shimcha mablag' ajratishga da'vat qilmoqdalar. Endi esa navbat haftaning texnologiya yangiliklariga. Amerikada endilikda shifokorlar bolalarga dori o'rniga video o'yin yozib berishlari mumkin. Akile Interactive shirkati tomonidan ishlab chiqarilgan va diqqat yetishmasligidan qiynaluvchi 8-12 yoshar bolalar uchun mo'ljallangan video o'yin tibbiy ko'rsatma o'laroq tasdiqdan o'tdi. O'zining samaradorligini isbotlash yo'lida o'yin yillar davomida tibbiy sinovlardan o'tkazilgan. Isroildagi Ben Gurion bilim yurti grupp orqali so'zlashuvlarni yashirincha eshitish yo'lini topgan. Ma'lum etilishicha, turli maxsus uskunalar orqali gruppdagi tebranishlar tahlil qilinib, xonadagi ovozlarni uzoqdan turib eshitish mumkin ekan. Yorug'likdagi kichik o'zgarishlar gaplarni va hatto musiqani ham aniq yetkazib bera olar ekan. Bu uy kelajakda haqiqiy dam olish maskaniga aylanishi mumkin. Cheklik haykaltarosh boshqa me'morlar bilan birgalikda dunyodagi ilk 3D printerda tayyorlangan suzib yuruvchi uy ustida ishlamoqda. Maxsus konkret qorishmasidan tayyorlanayotgan bu uyning kelgusi yil Progdagi daryoga chiqarishi rejalangan. Georgia Technology bilim yurti robot yordamida qirilib ketish yoqasida turgan mavjudotlarni asrab qolmoqchi. Yalqov Bot nomini olgan bu robot solar batareyasi orqali quvvat olib, uzoq vaqt mobaynida hayvonlarni kuzatadi. Mualliflar robotni tayyorlashda tabiatda mavjud hayvonlardan ilhom olganlar. BBC yangiliklar bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga boring va o'z bo'ling va bu safarni o'rtoqlashing do'stlaringiz bilan. BBC yangiliklar bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashib qolaman. Sog' amon bo'ling.